Derazamni tagida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Novdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini. Va shaboda qurgir ilk sahar olib ketdi gulning totini. Har bahor ham shunday bo'ladi. Har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirishsam ham yillar meni aldab tashlab ketadi. Mana senga olam gul, etagingga to'lganicha ol. Bu o'lka hur o'lkaki, to o'lguncha shu o'lkada qol. Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim. Yana uzoq tanaffusdan keyin yana ko'rishyapmiz. Hammalaringni ulug' ayyom Ramazon oyi bilan bahorlarni fasli bo'lgan, go'zal malikalari bo'lgan bahor oyi bilan tabriklayman. Navro'z bayrami bilan sizlarga yana chiroyli yangi qo'shiqlarim siz azizlarim uchun. O'tgan safar aytganimdek yor-yordan boshlaymiz. Bolasi deya arog'ini buzgan. Bolasiga bahorda rayhon jambillar ekkan. Hamisha yaxshi kunlarda to'ylarni rejasini tuzgan. Pensiyasi kelganda oldin kampirlari ichkari cho'ntagida bizni o'sha tilimizda o'g'ri cho'ntak deydi ekan. Hozir u sef cho'ntaklariga pensiyalarni yashirib, qizlarim, nevaralarim keladi deb turgan buvijonlar, hoji buvijonlar, farzandim, o'g'lim, qizim deb yugurib yurgan ayajonlari, dadajonlari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yana sizlarga chiroyli qo'shiqlarim. Mana Qo'qon shahrida Doira bilan Begim degan qo'shiq bor. Qo'shiqning ma'nosi shunday: sizga bir armon bo'lay zolim begim, jayron bo'lay quvlab yetib oling begim, Marg'ilonni yo'liga boshim qo'yib jon beray Zaynab bilan qoling begim. Bitta Kumushxonni yuragida nolasi. Men Zaynabxonga bitta emas, ikkita qo'shiq qilganman. Gunohimdan o'ting begim, axir u ham ayol edi. Rashkimni qo'zg'abdi tim qaro ko'zing. Aslo shonmading sevaman desam, nega ant ichmayin kesilsin boshim,
olov qalbli sevgim yo'lidan qaytsam. Kumushni maqtadik mehrlar suyib, Zaynabga tosh otdik zaharlar quyib, achinmadik unga yurakdan kuyib, achinmadik unga yurakdan kuyib, axir ruhim ayol edi-ku, axir ruhim ayol edi-ku. Otabek mehriga zor qildi uni, xushro'yni aldovi xor qildi uni, sevgi otashi ko'r qildi uni, sevgi otashi ko'r qildi uni, axir ruhim ayol edi-ku, axir ruhim ayol edi-ku. Biz ham ayol edik, tushuna olmadik, Zaynabga zarracha achina olmadik, baxtli bo'ldi bunga ayta olmadik, axir ruhim ayol edi-ku, Zaynabga zarracha achina olmadik, baxtli bo'ldi bunga ayta olmadik.